Demak do'stlar, yangi chaqaloq Lexi 3 avtomashinamiz 4 kun bo'libdi. Qadrdonlar, Spark so'raganlar uchun 2014 yil ishlab chiqarilgan ikkinchi paytisi, oq svetda, kraskasi toza bunaqa. Xo'p, 2011 yil ishlab chiqarilgan Best Matiz avtomashinamiz. Do'stlar, mana 2019 yil ishlab chiqarilgan 62 ming yurgan avtomat korobka. Qadrdon do'stlar, bizdan qora Lacetti so'raganlar uchun 2012 yil ishlab chiqarilgan qor. Demak, qadrdonlar, Lexi so'raganlar uchun 2013 yil ishlab chiqarilgan oq svetdagi Lexi 2, kraskalari qanaqa? 18 million oz-moz kami bor. Avtomat korobka Lacetti so'raganlarga yana bitta avtomat korobka Lacetti stanlov svetda 2009 yil ishlab chiqarilgan. Mana do'stlar, yana bitta Captiva 2010 yil ishlab chiqarilgan 1:3. 97 ming yurgan ikkita petnosi bor. Qayta-qayta. Demak, Damas 1 so'raganlar uchun Damas 1 qatoriga ham o'tdik. Mana navbat bilan Damas 1 98-yil ishlab chiqarilgan edik. Kika so'raganlar uchun birinchi paysada 2009-yil ishlab chiqarilgan, 2010-yil ishlab chiqarilgan edik ana rozada. Demak, 2013-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomobil. Assalomu alaykum, bizni kuzatib kelayotgan va ko'pdan buyon qo'llab-quvvatlab kelayotgan hurmatli yurtdoshlar, barcha yurtdoshlarimizga xush kayfiyat, bahoriy kayfiyat tilaymiz. Bugun haftaning juma kuni barcha yurtdoshlarimiz uchun, barcha mu'min musulmon ahli uchun muborak bo'lsin, omadli kun bo'lsin deb qolamiz. Va bugun mana Andijon mashina bozoriga yetib keldik va egalaridan eng arzon avtomashinalarni e'tiboringizga havola etishga shay turibmiz. Hurmatli yurtdoshlar, video roligimizni yoqsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalimizni Telegram, Instagram tarmog'idagi do'stlaringizga ham tavsiya etishingizni iltimos qilamiz va video roligimizga navbatni beramiz. Barcha-barchaga xush kayfiyat hamrohligini tilab qolamiz. Marhamat. Demak, qadrdonlar, 2011 yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz oq svetda, kraskasi qanaqa buni? Chaqa chuqalari bor. Krillovda petno rex topkalari bor ekanda, demak-a. Oldini ochib yuboramiz, aka, buni biroz shoshilib qolibmiz. Demak, bu yoqdan uzoqroqdan bir chiroyli ko'rsatib turamiz ungacha. Mana do'stlar, 3 talik motor. Motorda rasxoti bormi, aka? Keling, aka. Motorda rasxoti bormi yo'qmi? Yo'q, rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Bilmadim. Unisini bilmaysiz. Xo'p, Atlant akkumulyator, reduktor. Temir metana bu? Xo'p. Prostoydami bu? Prostoy. Prostoy 3 talik. Xo'p, hadoylari? Hadoylari zo'r. U balonlar yangi. Metan gazi. Mhm. O. Kimaga endi bu? Qani qancha yurganligini 150 1000 yurgan ekan, eslab qolaylik. 150 1000. Buni orqasi nimada ochiladi? Bu chexolni ko'ringlar. Orqasini ko'rsatmasak bo'lmaydi, taki. Sakiz 33 raqamda. Gazini bir chiroyli qilib ko'rsatib qo'ymasak bo'lmaydi. Pollarini, zapaska balonlari ham bormi? Ha, uydami ular? Demak, 65 talik temir metan va pol holati. Dokumentlar qanaqaga buni? Adashmasam bu sizlarga tirikchilik-a? Aha. Xo'p, har qanday dokument bo'laveradi. Voha tomonga ham yuraveramiz, aka, ular generalida? Oddiy dalilni siz berasizlar. Bo'ldi. Nomiga ham o'tkazib beraveramiz. General oddiy dalilni siz beraveramiz. Xo'p, nechta pul dedik, aka, buni? 18 million oz-moz kami bor. Keyin plus 20 million krediti bor 2 yilgacha. Boshlanish narxi qancha bo'ladi hozir? Qancha to'landi? 1 million 569 million to'laydi. Demak, 1 million 569 milliondan boshlanadi oxirgi har oyda. Oxirgi bu shu adashmasam 800 qancha mingga to'xtasa kerak. Mana sizlarga do'stlar, 2011 yil ishlab chiqarilgan 200 qancha yurgan dedik buni? 150 1 ming yurgan, eslab qola olmadim mana shu narsani. 150 1 ming yurgan, 18 million kami bor Matiz avtomashinamiz. Xo'p, telefon raqamini aytib o'ramiz, aka.
93'lik 255 mi? 255. 27.07. Xo'p. Demak, qadrdonlar, 5 Matiz so'raganlar uchun 5 takka bu. Xo'p, 2011-yil ishlab chiqarilgan 5 Matiz avtomashinamiz. Xo'sh. Kraskasi qanaqa aka buni? Kapotda bor. Kapot almashmaganmi? Yo'q, o'ziniki. O'ziniki. Xo'p. 4 talik rasxotchi motorda. Umuman. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilmagan o'ziniki, akkumulyator holati, gazda, temir metana. Ishlaydi, ana bo'lmasa, konditsionerlar. Hozir konditsionerlar o'ylab turibman. Hali issiq o'tyaptimi yo'q? Yo'q, ikkalasi aralashib ketyaptimi, demak, hada o'ylar qanaqa aka? Zo'r aka. Hada o'ylar zo'r. Balonlar holatini ko'rsatib o'tdik. Endi esa navbat salonga. Chexol yo'q. Bo'lik. Bu qancha yurdi aka bu? 230 ming yurdi. Benzinda hidi kelib ketdi uchida yo audio tizimlar xavasizlikda. Orqasini ochib olaylikda. Orqasini ko'rsatamiz. Bugun menga nimadir bo'lyapti. O, demak 80 talik temir metani bilan zapaska bonulari yo'q. Qo'ygan bo'lishi mumkin. Bol holatlari yaxshi. Dokument qanaqa aka bunda? O'zlaringning nomlaringdami yo tirikchilikmi? Xo'p. Nech pul deyapsiz aka buni? 4.5 ming. Kami bor. Varianti ham bormi aka? Chepchi yetmasa kelasiz. Demak, yetmay qolganiga 1.5 ming yetmay qolganiga variant bor. 2.5 ming. Ha, 2.5 ming yetmay qolsa. Demak, sizga shunaqa 2.5 ming pul beriladi, qolgani variant bo'lar ekanda. Bo'ldi. Qancha muddatgacha endi u? 6 oy, 7 oy, ana qolsin 8 oygacha 2.5 ming puli borga 2011-yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz. Telefon raqamini aytib yuborasiz, sakin. 93'lik 252 1582. Xo'p, aka sog' bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Demak, Spark so'raganlar uchun 2019-yil ishlab chiqarilgan 7 ming yurgan oq svetda kraskasi toza. Xo'p. Gazi bor. Gazi bor, u. Chiqol polik hamma nimalari bo'lgan. Bu yerga ochiq bo'lgan ekan, yo'llarni ko'rsatamiz. Bizga sahnamiz bor, oldindan g'alaba bor. Hurmatli bu 2-chi pozitsiya degan. Xo'p, 7 ming yurgan chiqol polik bo'lgan, gaz bor. Hozir sekin-sekin ko'rsatamiz. Turizi 9. Demak, gazi bor do'stlar mana. 65 talik temir metan. Zapaska balonlari joyida, demokrat kurslari ham joyida dedik. Hozir uni ham ko'rsatamiz mana. Dokumentlari. Dokument qanaqa aka bunda? Dokument xolisi generallik bo'lsa, xolisi oddiy bo'lsa. Xohlagan dokumentga bor. Yana bitta savol tug'iladi aka, bu voha tomonda mabodo mashinangizga qiziqish bildirilsa, u tomonlarga ham generallik bo'laveradimi? Bo'laveradi. Endi qarang. To'lovsa bo'ldi. Bo'ldi. Qimmat aytib yormasdan yo'lda qilib aytaverasiz, tezroq sotamiz. Bizda xaridor bor. Oxiri 6 mingga beramiz. Ozmos kamini qilib beraverasiz. Chut-chut. Gaz bor uka, chiqol polilari bor. 6 ming bo'lishi. Varianti bormi yo'qmi? Yo'q. General barter? Yo'q. Demak, 6 ming bo'lishi. Telefon raqamini aytaveramiz. 476. 90 nechilik? Umidjon telefon nomeringizni aytvoring. 99'lik 515 0240. Yaxshi kunlarda xizmat qilaylik, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Demak, qadrdonlar, Spark so'raganlar uchun 2014-yil ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya oq svetda kraskasi toza mi bunaki? Kraskasi toza. A petno rextopkalarchi? Xo'p. Motorda rasxoti? Yo'q. Umuman bechiqim. Xo'p, gazi bor ekan, konditsionerlar ishlaydi-da? A biz yo'q ekan unda. Hop, gazi temir metanmi? Hadoy qanaqa? Hadoylar ham zo'r. Hadoy balonlar holati yaxshi. Xo'p, ana endi navbat salonga. Bu 3 qilinmagan mabodi? 2-3 qilingan. 2-3 qilingan-a? 2-3 qilingan. Chiqol polik. Bu haliga sidinadan sidigandan emas ekan-da. Qancha yurgan dedik? 162 ming yurgan. Audio sistema hammasi ishlaydimi? Audio sistemalar. Ishlamaydi? Audio sistema ishlaydimi aka?
Audio sistemalar ishlaydimi? Ishlaydi. 10 metrli tepasi 7 litrga yotqizilgan. Mashina o'zingiz kimi? Potlanadi, qanaqa kelinglar. 704 raqamda. Ochil simsim. Bu 65 talik temir metan kolonka ishlaydi menga bu? Bitta ishlaganda. Endi aytmoqchi bo'ldim, u kirarkan edim, hozir o'tiruvdim. Bittasi ustada. Xo'p, zapaska balonlari ham bor-a? Bor. Uyda bo'lsa kerak ular. O'zidami? Ha, qanaqa bilan to'sib qo'yishlar-da? Xo'p, dokumentlar o'z nomingizda. O'tkazib beraveramiz har qanday dokumentga. Endi qarang, voha tomonlardan mashiningizga qiziqish bildirilsa, ularga ham generalni beraveramizmi? Beraveramiz. Nech pul dedik aka buni? 6200 kami bor. Dan kami bor. Varianti ham bor. Bank beramiz. Bank. O, naqd pul sanaganga qanchaga beraveramiz? Beramiz. 5000 atrofida bitib qolishi mumkinmi? Qanchaga bitadi? 5.5 atrofidachi, 100-200 qilmadi, maydalamasan. 5.5 atrofida bitirish mumkin, ha? 6000 atrofi. Yo'q. 6200 deyapsiz. 200 dollar ichib berasiz xolos. Telefon qilib 6000 dan pastda so'raveradi. Bank qilib beramiz. Oldindan qancha beriladi? Qancha muddatgacha? Qo'qondan Farg'onaga yo'ldiramiz. O'z qatdasiz? Andijon qatdan. Andijon shahridan. Demak, bank qilib beriladi. Sizga oldindan qancha beriladi? Shunda 2000, 3000, 4000 qancha beriladi? 4000 beriladi. Qolgani 1 yildan kelgacha variant. Bank to'g'ri. Xo'p, Farg'onadan Qo'qondan bank qilib beriladi. Xo'p, telefon qiling. Xohlasa eski shahardan. Xo'p. Telefon raqamlar 91lik 479 212. Sog' bo'ling aka, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Demak, 13:14 ekanda bu. 13:14 oq svetda kraskasi bormi? Bitta bir shapalak bor. Ana shu joyda ozmos petnosi bor. Qolgan joyda u yog'ida ham, orqada ham. Orqa kirildi, oldi kirildi. Oldi kirildi o'da va orqa kirildi. Mana shunchadan petnosi bor ekan. Demak, 1.6 motor, akkumulyator holati. Bu отличный xo'p bo'ladi. To'g'ri, buni motorda rasxodi ozmos bo'lsa ham yo'q. Yoq tomonlari ham 155 000 yurgan. Gazda temir metan. Bo'ldi, bu yoqlarni ko'rsatamiz. Hadoylari qanaqa? Hadoylari zo'r. Hadoylari zo'r. Ana endi yurganini bir o'zimiz rasmini ko'rsatib qo'yaylik. Agar kalta o'zida bo'lsa, yo'q, o'zida emas ekan, 155 000 dedi. Mana bu yoqlar qo'lda chexol polik bo'lgan. Bu yoqlarni ko'rsatamiz va orqasini ko'rsatamiz. 989 raqamda. Va zapas to'g'rirog'i metani zapaska balonlarini ham ko'rsatamiz, mana pol holatini ham ko'rsatamiz, dam krakuchlari joyda. U yoq ham olib qo'yibdi. Xo'p, dokumentlar qanaqa tog'a bunda? O'z nomingizdami yoki tirikchilik? Bularmi nomida? Ha ha, o'tkazaveramiz har qanday dokumentga. Bu 6 oy bo'lgan olganimga. O'zlaringa qarashingda, to'g'rimi? Bo'ldi, gap yo'q. Tog'a, bu nechta pul dedik? 6200 dek kam bor. 6200 kami bor. Variantichi? Qanaqa variant? Variant. Nasiyasi. Nasiyaga sotilmaydi. Xo'p. 6200 kam bor. Qanchaga bermadingiz dedingiz? 57.5 ga bermadi. 5750 ga berilmadi. Shuni tepasida gaplashaveramiz. 6.5 ming kami bor. 6200 kami bor demoqchi mana. Bo'ldi, tog'a telefon raqamlarini beraverasiz. 93lik. 417. 2150. 2150. O'g'lingiz nomerimi bu? O'zimning nomerim. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Tog'ajon, yaxshi kunlarda ko'rishingiz, salomat bo'ling. Demak, qadrdonlar, Nexia so'raganlar uchun 2013-yil ishlab chiqarilgan oq svetdagi Nexia 2, kraskalari qanaqa? Kapotda bor. Bu kapot almashmaganmish qilib. Mana shu joylarda borish kerak ko'proq. I ana oldini ochmayapsizmi? Bo'l o'zim sekin ochib olamiz endi. Jazo stil bizga endi. Iye. Chili qopdi bu. Eshigi ozmos moy kerak ekanda. Chillab qopdi. Meni xo'rozimga o'xshab. Demak, Sons Gibrid Lux konditsioner, akkumulyator holati, gidravlika, reduktor. Motorda rasxod qanaqa aka? Rasxod yo'q, ochilganmi, ochilmaganmi? Xo'p, konditsionerlar ishlaydi. Xo'p, bo'ladi. Nima chiqimi bor, nima aybi bor hozir? Chiqim bitta shu anaqa ekanda, demak. Shopir kerak ekanda. Hadoy qanaqa? Hadoylari yaxshi. Hadoylari yaxshi.
qolgan joylarini sekin-sekin navbat bilan xo'p, mana bu yoqlar qo'lda chillash davom etyapti hali ham. Xo'p, chihol, polik qancha yurganligini o'zimiz chiqib ko'rsatamiz endi. 190 000 yurgan ekan, 190 333 audio sistemalar ishlaydi dedik. Skors, xo'p, magnitofonlarda bitta ham umuman nimalari yo'q dedik. Hozir orqasini ko'rsataylik. Mana bu yerda rex topkasi bor ekan. 014 raqamda. Bir metanni ko'rdik. Zapaska baloni pul holati. Tamkrat kuruch choyda. Dokument qanaqa ekan bunda? O'z nomingizdan? Aha. Har qanday dokumentga o'tkazib yuboramiz-a? Endi yana bitta savol tug'iladi-da aka, bu voha tomonga ham bir generalni yo'lida beraveramizmi? Xo'p, nechta pul dedi aka? 5700 kami bor. Variantichi? Variant yo'q. Bo'ldi, gaplashib olaylik hozir. Demak, shtir sanaydigan insonga aka, bir qancha atrofda qilib beramiz? Xaridor bor, xaridorni qochib ketadigan darajada baland narx aytib yubormaysiz-da, yo'lda qilib aytaverasiz, mo'jilga yaqinroq qilib. Qarang, bozorda turibmiz. 100 so'm so'rasak ham haqqimiz bor, 1000 so'm so'rasak ham haqqimiz bor. Sizdan 5700 deyapsiz, shu bir 5000 atroflarida bitib qolish ehtimoli bormi? Yo'q. 5000 dan oz-moz tepasida bo'ladi. Bitta mo'jizani aytingchi aka. O'zingiz mo'jizani 5400 ga berib yuboramiz. 5400 oz-moz kamini qilib berasiz. Oz-moz. Demak, siz bilan bog'lanishi 5400 oz-moz kamini so'raveradi. Telefon raqamlar 91lik 614 268. Sog' bo'ling, salomat bo'ling aka. Demak, do'stlar, yangi chaqaloq Nexia 3 avtomashinamiz 4 kun bo'libdi. Zavod salondan chiqdi, yo? Salondan chiqqan, xo'p. Bu nomer oldingizmi? Nomer olsiz, qadamasiz hali. 219 nomer. 219 balonlar almashtirilmagan yana? Yo'q, o'ziniki. O'ziniki, radnoy. Hech narsa almashtirilgan yo'q hali. Hech narsa almashtirilmagan, bemalol. Ochib ko'rib, bu nechinchi pozitsiya? 3mi? 2-chi pozitsiya, optima. Qo'shimcha. 2 optima. Qo'shimcha. Aha. Qancha yurib keldingiz? 130 km. Bo'lmasin, afsus, xo'llar. 137 km yurib keldim mana. Mashina o'z nomingizga chiqqan aka? O'zimiz nomimizda mashina. Mhm. Bemalol. Qayerdan so'zingiz? Paxtaboddanmiz. Paxtaboddan. Dokumentlari hamma narsasi tayyor. Tayyor. Xohlasin o'tkazib beramiz, xohlasin generalni bo'laveradi, kelishib. Xohlagan dokumentiga, ya'ni generalni, doverenность, xohlasin ana nom bilan o'tkazib olsin, bu xaridorni o'zini xohish va talablariga bino. Qo'shimcha narsalar ichida. Qo'shimcha narsalar ichida. Xo'p. Endi aka, buni qimmat aytib yubormasdan, yo'lida qilib tezroq sotaylik. Aha. Kametr beramiz. Varianti chi aka? Bank, barter. Faqat naqdga sotamiz. Xo'p, 9.5 ming kami bor deyapsiz. Biz bozordamiz mana. Shu bir 9 atrofida bitib qolish mumkinmi? Ehtimol bor. Demak, sizga telefon qilishadi, 9 ming sal yo'lida qilib beraverasiz. 9 bilan 9.5 ning orasida. Aha. Yo'lida qilib beraverasiz. Gap yo'q. Telefon raqamlar 97lik 996 85 58. Kimga murojaat qilaylik? Davronbek aka. Sog' bo'ling, yaxshi kunlarda farzandlaringiz to'yida xizmat qilaylik, salomat bo'ling. Qadrdon do'stlar, bizdan qora Lacetti so'raganlar uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan qora Lacetti, kraskasi toza. Yurgani qancha dedik aka buni? 202 000. 1.8 motor, hozir bu yo ochilmadi, to'g'rog'i. Ha, ana. Va nihoyat. Ye. 1.8 motor, rasxoti yo'q. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilgan, tayyorlangan. Xo'p, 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 mana. Gazdan bu aka? U yoq, yashirib qo'yadi ko'pchilik. Konditsionerlar ishlaydi. Xo'p. Umumiy qilib aytganda, bechiqim. Rasxoti yo'q. Ideal desa ham bo'ladi. Bu bino bu yoqdan qaraganda quyosh nuri bilan hali choko deydi-yu, ashinga o'xshib ketar ekan. Xo'p, hadoy qanaqa aka? Hadoy yaxshi. Hadoy yaxshi.
balonlar holatini ko'rsatib o'tdik. Qancha yurgan dedik? 202 000. Kaltos degan chexol yo'q, pulik bor. Qancha yurganligini mana o'zimiz ko'rsataylik. 202 867 audio sistema 10 dan 54 ming 49. Vaqtimiz ham tugadi. Yana kalitni bekitib qo'yaylik. Orqasini ochamizda, yo'llarini ko'rsatamiz. Ochildi. Qani bismillah. Orqasi ochilmadi. Xo'p, dokument qanaqa ekan bunda? Xohlagan hujjati bo'laveradi. Aha, xohlagan hujjati bo'laveradi. Xohlasa generalni, xohlasa davernets, xohlasa nomiga. Endi yana bitta savol tug'iladi aka, mabodo mashinangizga voha tomonlardan qiziqish bildirilsa, u taraflarga ham generalni beraveramiz. Bo'l gapi. Endi nechta bo'ladik buni? 8200 kam bor. Varianti ham bor-a? Varianti mana shu Andijon Asakaga bo'lsa beramiz. Demak, vodiy bo'ylabchi. Namangan, Farg'ona. Demak, vodiyga varianti bor. Qancha puli bor odam sizga telefon qilsin aka? 5000 puli bor qilsa. Aha, 4500 5000 puli bor odam telefon qilib, 1 yilgacha berasizmi endi uni? Kelishamiz. Bo'ldi, 1 yilgacha, 6 oyga. U xaridorni o'ziga bog'liq. Bo'lga. Bunisi ham sizdan? Xo'p. Bu kreditni bog'laymiz. Telefon raqamlaringizni aytib olasiz. 93-lik. 554. 55-58. Avtomat korobka Lacetti so'raganlarga yana bitta avtomat korobka Lacetti stalo svetda 2009-yil ishlab chiqarilgan edik. Xo'p, buni kraska kaltak? Yo'q. Yo'q. Kraskasi ham yo'qmi? 15 kaputi. Qaysi kaputi? Oldi kaputi. Ey, ana bo'lmasa. Qarang, oldi kaputdagi 15 bor. Xo'p, bu orqada ham kapot bor-ku, qayoqing? To'g'ri gapiribman-da men ham-ya. Xayol bilan bo'p. Yo'llarini ko'rsatamiz-da. Demak, bu aka kapot almashmaganmi? Kapot almashmaganmi? Yo'q. Xo'p, 1.8 motor. 1.8 motor, Delco akkumulyatori, mana o'xshar. Gaz ham bor-a? Bishilla suv kerak xolos. Ha, motorda rasxot yo'q, ha? Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilmagan. Qoyilik. Xo'p, xadoy qanaqa aka? O'tgan safar sizlar Lacetti nima qilib ketdingmi? Ko'p jinsi bo'lib ketdi. 58 tanda bor deyapti. Chexol polik bo'lmagan. Chexol polik qilib olish kerak ekan. Qancha yurganligini o'zimiz ko'rsatamiz, qani? Vo. Qancha yurdi bu aka? Qancha yurdi? 160. Mejigal putlari bor ekan, 160 ming yurgan. Avtomat korobka mana. Bu yoqni ko'rsataylik alohida. Lyuk. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Bu yoqni ko'rsatishda davom etamiz. 80 Buxoro raqamida ekan-da. 100 talik temir metan. Zapaska balon joyda, pul holatli, yaxshi. Aptechka hamma narsasi bor. Endi bu qayta bitadi aka? Yo, Buxoroni bir ziyorat qilib keladimi? Shetda bitadi. Buxoroniklar shetda ziyorat qilib ketsa ham bo'laveradi. Demak, aha, mana shu yerda bitadi. Mabodo buxorolik xaridorlar bo'ladigan bo'lsa, u yoqqa ham beraveramiz. General ham beraveramizmi? Bo'ldi. Nech pul endi bu aka? 70 kam bor. Varianti ham bor. O'o, zo'r aka. Zo'r bo'l ekan sizlarga. Demak, 7200 kami bor, varianti ham bor. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Endi sizga qancha oldindan beriladi? Kelishamiz. 3000 ni bersak bo'ladimi? 1 yilgacha. O'h, zo'r aka. Demak, undan kamini yo so'raganda bo'lar ekan, va? Demak, 2500 3000 bersak, 1 yilgacha kelishuvga bog'liq. Variant pul oshadimi, oshmaydimi? Gap yo'q. Telefon qilaversin, gaplashaverasizlar. Nechchi raqamlar endi? Aka, 1 minutga qochib turasiz. 93-lik 251 82 32. Xo'p, Telegramda ham bor-a bu raqamingiz. Bo'ldi aka.
Demak, etika so'raganlar uchun birinchi fazada 2009-yil ishlab chiqarilgan, 2010-yil ishlab chiqarilgan dedik, ana biroz adashib ketyapman. Kraskasi mana shu krilovda bor dedi, qolgan joylari toza dedik. Qani endi sekin. Bu yog'ini ko'rsatamiz. Tog'a, bu 2-4 abyom bo'ladimi? 2-4 abyom. Rasxoti? Yo'q, rasxoti yo'q-a? Rasxotdan chiqdim. Nima rasxoti? Aytmoqchimanki, yog' tomonlama yoki o'zinilishning rasxotlari motorda. Gaz qo'yadim, yana shu. Bo'ldi gap. Gazi bor. Nechtalik bu? 100 talik. Qani u reduktorni ko'rsating. To'rtinchi pakalenda. Ha, demak 4-chi pakalenda gazlari bor. Italyanskiy. Xo'p, bo'ladi. Motorda rasxot yo'q dedik. Motor qilinganmi, qilinmaganmi, to'g'ri? Ochilmagani. Xo'p, moy poy tomonlama ham rasxot yo'q dedik. Konditsionerlar? Yo'q, konditsioner yo'q. Ya, bu 1-chi pakalenda. Yo'q, konditsioner uzilib qo'ygan ekan. Ha, ha, ishlatishgan yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Xado o'ylardan nol shovmi to'g'a? Yo'q, xado o'ylash. Xavas qilgudek-a? Ballonlarni ko'rsatdik. Qancha yurdi bu? 47 ming. Bu haligi sidinalar isidigan, unaqa bo'ladigan? Undan emas, a? Bruzi 47 ming. O, muzikalar qaniga, battle. Orqasini ochamiz va yo'llarni ham ko'rsatamiz. Kolonkalari zo'r bo'ladi ular. Sofaralari, bu yo'llarni ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana chanagan joylari bor ekan o'zimiz. Chevrolet. O! Ronaldoni topiyu. E, ana bu yoqda Cola, Pepsi'lar ham bor ekan. Tog'a, dokument o'zingiz nomingizdami bu yo generalidamisiz? O'zingiz nomingizda o'tkazib beraveramiz har qandayga. Demak, har qanday dokumentga o'tkaziladi. Mabodo tog'a yana bitta savol tug'iladiki, mashinangizga voha tomonlama, voha tomonlardan to'g'rirog'i qiziqish bildirilsa, ularga ham bir generalni yo'lda beraveramizmi? Bo'laveradi. Bo'ldi gap yo'q. Ana endi qimmat aytmasdan, o'zimda qaraganda arzon firishtog'iga o'xshaysiz. Shuning uchun yo'lida qilib aytaveramiz, tezroq sotamiz kelgan. Nech pul? Ana, kami bor. Osmos. Variantchi. Varianti ham bor. O, 8.5 ming kami bor, varianti ham bor. Ana do'stlar, qiziqish bildirilgan do'stlarimiz uchun yangilik. Xo'p, oldindan qancha beriladi, tog'a? Men mashina olishim kerak. Ha, siz ham mashina olishingiz kerak. Qanaqa mashina olasiz? Men Kia, Hyundai. Ha, yuk mashina olmoqchisiz. Barter ham qilaveramiz. Kia, Hyundai Porter, Labo'largacha. Yo'q, Labo. Changan shunaqalarga barter yo'lida bor. Bo'ldi. Variant bo'ladigan bo'lsa, mabodo bir yetmay qolganiga bir 2-3 oygacha variant qilib beraman. Bo'ldi gap. Telefon raqamini aytib yuborasiz, tog'a. 93lik 446 33 75. Tog'a, xudo xolasa to'ylarda, hoji to'ylarda xizmat qilaylik. Salomat bo'ling. Do'stlar, mana 2019-yilda ishlab chiqarilgan 62 ming yurgan avtomat korobka Cobalt avtomashinamiz, Choco svetda, kraskasi. Aka, buni kraskasi qanaqa edi? Toza. Toza. O'sha joyda petnosi bor. Qilinadigan joy. Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Mana shu joyda. Nima bo'ldi bu? Araba tegib ketdi. Araba tegib ketdi. Bugun yoki kecha bo'lgan ish bo'lsa kerak-a? Xo'p, demak, Burubosh abyom motor, enerji akkumulyatori, reduktor va konditsioner. Aka, buni motorda rasxoti ozmas bo'lsa ham yo'q, a? Konditsionerlar ishlayaptimi? Enerji akkumulyatori. Xo'p. Temir metani bu, a? 4-chi pakalenda temir metani bilan injektor motor deymiz. E, anaqa italyanskiy deydi. Hada o'ylari yaxshi dedik. O'h, bu yerda nima bor ekan sizga? Patta bormi demoqchidim. Xo'p. Chixol poli yo'q. 63 ming dedik boya. Aytib o'tganimizda. Ey, ha, mana shu narsani ham ko'rsatib o'tdik do'stlar. Avtomat korobka. Shu torpedalarini ham.
pultini olamiz da orqasini ochaylik buni endi. Ochilsin-sim, mana aka. Pulti rahmat. Va gaz balonlarini ko'rsatamiz. 90 talik temir metan yangi. Mana qoyilda balonlar holati hali yerga tushmagan ekan. Asfalt ko'rmagan pol holatlari va tamkrat kuchlari joyda. Endi aka buni nech pul deyapsiz? 9.5. 9.5 kami bor. Varianti ham bor. Takmit o'zlaydim. 9.5 10 kami bor. Ozmos kami bor. Qancha? Ha, tushunadi. Ana shu joyga ana shu joylariga o'tib beriladi. Tog'a bu 1-2 oygacha variant qilib bermaymizmi? 2 oy, 3 oygacha? Umuman variant yo'q. Parterchi. Ili bankchi. 4 sanaganga 9000 ga bitib qolish ehtimoli bor-a? Bankladigan odam bo'lsa, Toshkentdan surishtir bankdan oladigan bo'lsa, Toshkentdan berdimi bu? Bo'ldi, demak sizlar ham generallik ekansizlar-da? Yo'q, o'zimning nomim, jiyanim. Aha, bo'ldi, tushunaman. Generalni bera olasiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon qilaversa gaplashaverasizlar. 9000 atrofida gaplashaverasizlar-a? Bo'ldi, gap yo'q. Telefon raqamlar 90lik 573 11 22. Sog' bo'linglar aka, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Mana do'stlar, yana bitta Captiva 2000 kilo mashinasi. 10-yil ishlab chiqarilgan, 1da 3. 97 ming yurgan, 2ta petnosi bor. Qayta-qaytalini bilmaysizmi aka? Aha, stoykada bor, bu yerda bor. Vo, buni ham ochmabmiz oldini. Qani do'stlar, sekin-sekin. Ochil. Xo, buni. Bu 2.4 avion motor ekan. Sizda nima kelyapti? Yo'q. Sizda emasmi? Xo'p, konditsionerlar. Qani endi akamiz, hammasi sizlaydi, chunki 97 ming yurgan dedi. Bu gazdami yoki gazdan emasmi? Hozir uni ham bir so'rab ko'ramiz. Aka, buni ham propani bormi? Benzin. Benzin, a? Ana shu bozorimizda Darvasindagi Olmazor sobtaxonasi kelgan avtosalonimiz bilan bir devor. Qani xadoylarini chotki dedik, shundoq bo'lsa ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz balonlarini. Avtomat korobka 1da 3. Bu qancha yurganligini imkoni bo'lsa o'zingiz ko'rsatib o'tamiz. Qani biz Rahim. O, imkoni yo'q ekan. Buni qancha yurganligini o'zimiz so'raymiz. Xo'p, yuk. Salonlar holatini ko'ringlar. Qani orqalarini ham bir ko'rsataylikchi. Aka, bu qancha yurgan edi bu? 97 ming. Boshda ham aytib o'tdim shekilli mabodo. Adashmagan bo'lsam. Bozorimizda. Ana shu avtosalonimizda qatorida 2 yil ekan. Ana shu bog'i shamoldagi Jiguli bozorida mol sotadigan, multifant sotadigan kabi kelgan moddalar tayyorlab keladi. Xo'p, bu ham shunaqa aka. Xohlagan dokumentga bo'laveradi. Bu ham vohaga beraveramiz, mahbobda qiziqish bo'lsa. Buni nechta pul dedik? Variant emas, generalniga. Aha, nechta pul dedik endi? Puli 12.5 ming kami bor. 12.5 ming kami bor. Shtir sanaganga qanchaga beraveramiz? Naqqa. 11.5 ming. 11.5 ming. 11 da o'zgacha. Bitish mumkin emas. Xo'p, buni qancha varianti bor endi aka? 5000 bersak-chi bunga? Yo'q, 5000 bermayman. 6000 bersak, qolganini bir 6 oyda beraveramiz. Demak, 6 oy 1 yilgacha ham endi o'sha aytgan variant bo'lgandan keyin avtomatik o'zi narx oshadi ozmos. Xo'p, telefon qilaversa o'zlaring gaplashaverasizlar. Telefon raqamlar 90 9 9lik 804 0377. Aka, yaxshi kunlarda to'ylarda xizmat qilaylik. Salomat bo'ling. Demak, Damas 1 so'raganlar uchun Damas 1 qatoriga ham o'tdik. Mana navbati bilan Damas 1 98-yil ishlab chiqarilgan edik. 98-yil ishlab chiqarilgan oq svetdagi Damas 1 avtomashinamiz. Uni poli kraska dedik. Poli kraska. Lekin strashnik kaltaklari bormi, yo'qligi unisini bilmaysiz. Unisini bilmayman. Men ham shu poli kraska oldim.
Aha, xo'p. Qadovoy qanaqa aka? Qadovoyda ozgina ishi bor. Unaqa hali ja vahim emas. Zo'r, to'g'ri so'zligingizga aytmatta bitta like. Motor, mos korobka. Motor zo'r, xudo xolasa. Mosda ozgina ovozi bor. Aha, zadni mosdachi. Korobka. Zadni mosda ozgina ovoz bor. Korobkada ovozi yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Zadni mosda ozmas ovoz bor, lekin korobka yaxshi, chexol bo'lik bo'lgan. Ana shu joylar. Mana shu joylarda ovoz keltagi bor shekilli. Qachon olgansiz aka buni? Kecha bo'ldi olinganiga. Chiq endi. Qotib ketibdi-yu. Chirib ketgan, boshqa bo'lgan joylar yo'q aka? Anitlarda kraska bo'lgan. Xo'sh. Orqa pullar. Voy, ikkinchi marotaba shunisi. Demak, zapaska baloni ham bor. I, pulini ko'rsatamiz. Pullar unchalik chirib ketmagan. Nu, mana o'zingiz ko'rib turganingizdek. Xo'p. Aha, reklama. O'zimiz qo'yib qo'yaylik joyiga. Vodiy savdosi kanal YouTube tarmog'idagi. Besplatmi? Xo'p, aka buni dokumenti qanaqa edi endi? Generaldamisiz? O'z nomingizda. Xohlasa generalni qilib beraveramiz. Xohlagan dokument bo'laveradi. Bo'ldi gap. Endi aka qimmat aytib, 2-3 ta bozor qolib ketgandan ko'ra yo'lda qilib aytganimiz yaxshiroq. Endi shu 32 deyapmiz, kelishaveramiz. Aniq bir qiziquvchilar bo'lsa. Qarang. Shu qiziquvchilar bo'lsa telefon qilishsa shu 2.5 2.2 shu atrofida so'rasak bo'ladimi? Bu bozor misol uchun. 2.5 dan tepada chamo. 2.5 ni tepasida. Ehtimoli bormi? 2.5 ga bitish. Yo'q. Katta ehtimol bilan yo'q. Demak, variantchi yoki? Variant yo'q. Shunaqa. Barter? Yo'q, barter emas. Faqat naqqa sotamiz. 2.6 qisib berib yuboramiz. Ko'ramiz, qani odam. Ana, bo'ldi gap. Odamiga qarab gaplashar ekan. Telefon raqamlar? Telefon raqami 90lik 268 1359 1359. Telegramda ham bormisiz? Yo'q, u nomer Telegram yo'q. Dadamning nomerlarida va 5 ishlab turadi. Xo'p. Demak, 2013-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz, oq svetda, kraskasi kraskasi toza. Xo'p, qancha yurdi bu? 250 ming yurgan. Motorni rasxoti? Yo'q. Motorni rasxoti yo'q, motor ochilganmi, ochilmaganmi aka? Motor qilingan bir marta. Xo'p, xo'p, xo'p. Qadovoy, mos korobka qanaqa endi? Mos ovoz bor kecha. Mos ovoz bor. Qadovoylar zo'r. Korobkalarda shu yo'qmi aka? Yo'q. O, ana musiqalari chalib turibdi ekan. E, bu nimasi ekan? Xo'p, 251 ming yurgan ekan. Qo'lim to'sib qolyapti har zamonda. Xafa bo'lmaysizlar. Ichkaridan ochib olaylik. Demak, mana ko'ringlar. Endi pitno rixtovkalari bo'ladi. Qilarsa ham yo'q, toshlik. Qanaqasi bor holat. Yana chaqasi bor holat. Bu gazda 65 talik temir metani bilan Surxondaryonikimi bu aka? Qatta bitadi bu? Qoch bolalar ekan bu, yo'q, sal qoldi. Surxondaryoda bitadimi yoki shu yerda bitadimi? Zapaska balonlarini ko'ringlar. Qo'yib yubordim. Pol holati mana. Demak, Andijon viloyatida bitadi. Agar mabodo surxondaryolik xaridorlar bo'lsa, u ham bitishi mumkin. Gap yo'q. Buni narxi qancha aka? 5.5. Kamini qilib beramiz. Variantchi aka? Variant yo'q. Bankchi. Bank qilib beraveramiz. Bank shu Surxondaryo yoki shu Voxo tomonlarga ham beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab. Gap yo'q. Demak, 5.5 ming ozmos kami bor, banki bor. Barterichi aka?
Batırgen yapışıyor lan. Kanaka maşinalar gen. Matiz bosa. Matiz bosa, matizge batır kılış imkaniyeti var. Telefon rakamlar? 93. 93'lik? 690. 3590. 3590. Aka sağ olun, yaxşı günlerde görüşürüz. Sağ olun. Demek ki navbatdagi Damaz avtomashinamiz 2007-yil ishlab chiqarilgan. Oqsuvetda kraskasi qanaqa buni? Kraskasi qanaqa edi? Kraskasi qanaqa edi? 30% kraskasi bor. Aynan qatta-qattaligini bilmaysizmi aka? Aynan qatta-qattaligini bilmas ekanlar, lekin 30% kraskasi bor. Motor xadovoy. Motorlar yaxshi, xadovoy yaxshi. Motor ovozi bor 80 dan. 80 dan keyin mosta ovoz bor, ozmoz. Korobkasi yaxshi? Motor qilingan, qilinmagan? Yo'q, motor qilinmagan. Qilinmagan, chexol bor, bo'lik bor. Bu yurgan to'xtab qolganmi bu? Ha, yurgan to'xtab qolgan. 64 mingda to'xtab qolgan ekan. Meni boshimga o'xshab qolgan ekan-da bu. Saksonda zaten mosta ovoz bor ekan, ozmos gazda mana. Ko'rsatib o'tdik. Va qo'llarini alohida chiroyli qilib ko'rsatamiz. Qani ochilsin-sin. Mana qo'llar. Dokumentlari ham naqda buni? Ha, bor. Kolonkalar ishlaydimi bu? Ishlaydi. Ya bittasi ishlaydimi? Xo'p, buni necha pul deyapsiz aka? 4200 atrofida beraveramiz. 4200 atrofida yo'lda qilib beraverasizlar. Tushunarli. Variantichi aka? Variantni gaplashamiz. Gaplashaveramiz-a variantga ham. Ana oldindan qancha berilishi kerak, keyin qancha muddatgacha variant beraveramiz. Biz endi hozir variant chaqirmayapmiz, shuni taqdir qo'yib beramiz. Bankga qo'yib. Aha, bank. Variant chaqirib beraveramiz, hech bo'lmasa bir kichikroq. Kichikroq bo'lsa ham berishimiz. Bo'ldi gapim. Yetmay qolganiga bir 2 oy 3 oygacha variant qilib beraveramiz. Bo'ldi. Telefon raqamlar 93lik 917 9191. Xo'p. Demak, yana bitta Damaz avtomashinamiz 2010-yil ishlab chiqarilgan oq svetli kraskasi qanaqa buni endi? Klassikasi 10 da ozgina stok ham. 10 tarafida stok. Oldi kapalaydi ozgina. Ha, qolgan joylarichi. Qolgan joylari. U detallar almashmaganmish qilib? Yo'q, yo'q. Radmoy o'ziniki. Xo'p, 990 92 ekan, 99 dollar mana. Xo'p, xadovoy qanaqa? Xadovoy zo'r, balonlar. Xadovoy balonlar holati yangi, xadovoylar zo'r, mos korobka, motor. Motorda yog' yemaydi, korobka zo'r, mosta salpal bor, yolg'on gapirsa bo'lmaydi. Ana, to'g'ri. Makruh bo'lib qoladi. Tushunarli. Mosta ozmos ovoz bor, akamiz savdo qilmayaptimish qilib. Assalomu alaykum, xormaylar. Qancha yurdi bu o'zi? 200 necha ming yurdi? 273 ming yurdi. Chexol bo'lib bor ekan-a? O'zi qo'shib chiqardi. Gazda bu 65 talikmi? 65 talik temir metal. Oo, kenglik bor ekan bu tarafda ham. Orqasini chiroyli qilib ko'rsatamiz. Ochilasanmi? Ochildi. Bo'ldi, ochildi. Toza ami. Mashina o'z kishigili? O'ziniki mana. Anaqa bo'lganda. Shunqa bo'lgan. Shu komentariyada ko'p shunaqa fikrlar bo'ldiki, shumka bo'lgan mashinaga ko'p ham ishonish yo'q degan so'zlar bo'ldi, mavzular bo'ldi. Bu chirib ketgan yoki boshqa bo'lgan joylari yo'q, svarka bo'lgan. Bo'ldi gap yo'q, gap yo'q. Endi aka, qimmat aytib, qimmat furushlik qilib, 2-3 ta bozor qolib ketgandan ko'ra, o'z bilasiz, o'ziga ma'lum. Sirasi sotamiz, arzonroq bersangiz. Kelishamiz, 5.5 narx aytilgan. 5.5 narx aytilyapti. Undan kamini qilib beraveramiz. Variantichi? Variantini bilmayman ukam bilan. Kelishaveramizmi variantga? Ha, telefon qilsa bo'ldi. Ana, telefon qilinglar. Sekin-sekin hammasini choyxonaga o'tirib olib. Qara, bu naqd pul borga yo'lda qilib beramiz. Qanchada qilib beramiz? 5.5 bilan kelishadi, hozir kelishmaydi. Demak, telefon qilaversiz, 5.5 dan kamini qilib berasizlar. Bo'ldi gap. Telefon raqamlar? Demak, 93lik kodi bilan. 46
646 52 72 52